Assalomu alaykum. Flutter kursimizning 5-chi darsiga xush kelibsiz. Bugungi darsda biz sizlar bilan Flutterda Dark Light Mode, ya'ni kun-tun rejimini va kechki ma'lumot saqlash uchun ishlatiladigan Shared Preference kutubxonasini va Streams, ya'ni oqimlarni ko'rib chiqamiz. Xo'sh, darsni boshlashimizdan avval men o'tgan darsda xato qilib ketgan ekanim, shuni men to'g'rilashga harakat qilaman. Mana bu yerda ko'rsak, sizlarda ham xato chiqishi mumkin, ya'ni bizda Anda xato chiqyapti. Bu nima bilan bog'liq? Bu biz o'yinimizni o'ynab chiqqanimizda va chiqqanimizda bizda demak, mana bu yerda men timer obyektini ishlatib ketgandim va timerni o'yinni o'yin screen yopilishidan oldin timerni ham yopib ketishim kerak edi. Yopmaganligim sababli u hali ham ishlab turgani uchun xatolik bermoqda. Buni qanday yopamiz? Buni biz o'tgan darslarda ko'rgandik. Stateful obyektining life cycle mavjud bo'lib, bunda dispose degan metod bor. U o'sha life cycle o'sha yopilishidan oldin ishlab ketadi. Biz o'sha yopilishidan oldin timerni ham to'xtatishimiz kerak bo'ladi. Buni men demak tayyorlab qo'ygandim. Tashlab qo'yaman. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, dispose degan metodini override qilingan va u yerda o'zi yopilishidan avval men timerni ham to'xtatib qo'yaman. Endi qayta ishlatishga urinib ko'raman. Demak, keling bir boshdan qaytib ishlataylik. Xatoyimiz ko'rinmaydi shunda. Mana demak, dasturimiz ham ishga tushdi. Demak, keling endi ishlatib ko'ramiz. Demak, bosib ishlatsam va orqaga qaytib kirsam, demak bizda hech qanaqangi xatolik bo'lmadi. Demak, biz o'tgan galgi xatomizni ham to'g'riladim. Endi men demak, bunimni gitga yuklab qo'yaman va siz bexato bo'lgan bemalol kodni olishingiz mumkin hisoblanadi. Ko'ra olsak. Demak, hamma narsamiz. Mana barcha darslarim turibdi va yuklashga harakat qilaman. Fixit, demek fixit ve git push. Ha demek demek derslerimiz doğrulab gitken ham yüklab koydum. Şimdi bemalol kodunu nusxa qilib olishingiz mumkin hisoblanadi. Demak, buni yopamiz. Endi darsimizga qaytsak. Bugungi darsimizda biz boya aytganimizdek, Dark Light Mode, Shared Pref va Streamlar bilan tanishamiz. Darsni boshlashdan oldin xo'sh, demak, biz ortiqcha kodlarni doimgidek o'chirib tashlaymiz. Chunki bizga kerak emas, biz o'zimizning UI'mizni qilishga harakat qilamiz. Doimgidek men bitta package yarataman. Va buni screens deb qo'yaman. Xohlasangiz siz bu yerdagi, demak, pages deb qo'yishingiz ham mumkin hisoblanadi. Demak, buni ichida demak, main page yaratay. Demak, main page yaratdim, dart file va bunga stateful obyektining demak, varus olganini qilishga harakat qilib ko'raman. Va bu yerga main page demak, bo'ldi. Yani import qila olay. Men bu sal xato yozibman. E'tibor beringlar, camel case'da yozsalar yaxshi bo'ladi. Va bu yerda ham chaqirib qo'yamiz. Main page. Mana demak chaqirdik va bu yerga doimgidek scaffold obyektini beramiz. Scaffold, demak upper ga upper. Title'ga demak text berib qo'yaman va xo'sh kech deb yozib qo'yaylik. Ana bo'ldi. Keling, yana bitta xo'sh mana shu yerda dart fayl yaratay. Second page. Va bu yerda ham bitta stateful obyektini yaratib qo'yaylik.
faithful. Va bu yerga second page deb yozaman. Demak, kutubxonasini yuklab qo'yalik. Demak, kutubxonasini yukladik. Ana endi bu yerga ham scaffold obyektini beraman. Scaffold bu yerga ham abbar berib qo'ya qolaylik. Abbar title'ga text beramiz. Second deb yoza qolaylik. Hech qanaqa bizga hozircha ahamiyati yo'q. Va body'siga, body'siga demak center beraylik. Center va child'iga column beray. Hozir men bitta demak text kiritishimiz uchun bitta text view'dan va bitta button'dan foydalanaman. Men hozir birinchi qiladigan ishim demak kechga ma'lumot saqlab, kechdan ma'lumot o'qishni demak tashkillashtirib ko'ramiz. Bu uchun keling, demak men birinchi dizaynni qila olaylik. Demak column qilaman va main axis'ga minimum beraman, chunki aynan o'rtadan biz istagan hajmdagisini olish uchun va children'iga demak bittagina flat button va text field beraman. Birinchi text field bera olaylik. Text field. Xo'sh, text fieldimizga bitta controller bera olamiz. Ya'ni biz qabul qilingan tekstlarni olib o'qishimiz uchun. Bu uchun nima qilamiz? Mana bu yerda bitta text field controller text demak editing controllerdan foydalanaman. Xo'sh, mayli number deb qo'yay. Va bunga ham tabiiy yaratib qo'yay. Demak text editing controller. Demak mana obyektini yaratib qo'ydik. Bizga shuni o'zi yetarli. Xo'sh, ana endi bu yerda obyektini yaratganimizdan so'ng mana shu yerga men number deb berib qo'yaman. Keling shu number controller desak, adashmaymiz. Number controller. Ana berdim. Xo'sh, demak buni bera oldik. Demak buni bera olganimizdan so'ng, demak mana bu main page'da keling. Body qilaman den, bunga ham center beraman. Center beraman. Demak center berganimdan child'iga bunga ham column beraman. Column main axis'ni minimum deyman. Bu ham o'rtadan biz xohlagandek joylashsin. Children'iga demak reset button beraman. Va reset button'ini on press qilganimda keyingi oynaga o'tib ketsin va biz o'sha yerda tekstda number birorta qiymat kiritamiz va o'sha qiymatni saqlab keyingi safar kirganimizda o'shani qaytib o'qib olamiz. Demak boshqa nimaga o'tishim uchun demak navigatordan foydalanaman. Navigator demak točka push. Bularni o'tgan darslarda ko'rsatgandim. Material demak page route va builderiga demak bu kontekst qabul qiladi. Demak kontekstda kirita oldik. Xohlasak mana bunaqa qilib return ham qilishimiz mumkin. Demak second page. Demak bera oldik. Demak qo'yamiz va menga chaqirdik. Keling bir marta ishlatib ko'raylik. Qani bizni UI'miz qanaqa shaklda bo'libdi. Shuni ko'ra olamiz. Keling ungacha mana buni pastidan mana bitta button ham qo'ya olaman. Keling bu safar flat button ishlatamiz. Flat button'ı ham xuddi reset button kabi on preset metodi va child bor. Child'iga mumkinda bitta text bera qolay. Xo'sh, demak save deb yozib qo'yaman. Sizlar o'zlaringiz xohlaganchalik style berib, dizaynni o'zgartirishlaringiz mumkin. Demak, ishga tushdi. Bunga yozuv bermaymiz. Bossam keyingi nimaga o'tib ketdi, mana. Xo'sh, demak o'tdi. Keling, demak buni admin qilib turaylik. Boshqatdan bitta optimize qilaman. Endi kelinglar, mana bu sal xunuk bo'lib qopti. Shuni to'g'irlashimiz uchun buni padding beramandan hamma tarafdan 16 joy ajratamiz. Demak, joy mana 16 joy ajratdik. Mana save degan knopkamiz ham bor, mana. Xohlasak bunga, demak, sizlar shape yoki color hamma narsa berishlari mumkin. Keling, mana hozircha colors berib qo'yay. Mana bo'ldi. Bizga mana shuni o'zi yetadi. Xo'sh, ana endi shuni o'zi yetadi. Demak, bu orqaga qaytamiz. Mana bu knopkamizga ham rang berib qo'ysak yaxshi bo'lar ekan.
Zor bu knopkamız gerek yemez. Belki tekst verişimiz gereken. Ha, demek bunu olamız deyin. Demek child'ı tekst veremez. Tekst demek okey diye bazı koysak. Bora biz ge. Ha, bossak demek kengisi götü ketadi. Hoş bir yerde bozkenimizde malumot saklaş gerek. Onu kanaya kalamız. Gelin. Biz malumot saklaşımız için bitti kütüphane var. Köpçelik şundan faydalanadı. Biz ham şundan faydalanışı ki hareket kuramız. Bunlarını tozala boray. Şunda adaşıp gitmemiz. Ben geçirdim. Hoş biz kaç kütüphaneden faydalanalım biz? Şerit pref degen kütüphaneden faydalanışı hareket kuramız. Demek bana. Ha, demek bu. Uzun. Demek kütüphane ötken ders görürken de bana. Flutter package bu. Şerge. Şerit pref de bir ozamız. Demek bana. Ben bir yerde görseler. Onların köpkünün türleri bu. Siz bu yerden kütüphane alışta demek ko'p narsalarga e'tibor bering. Bu yerda xuddi o'shanga o'xshagan kütüphaneler var va bu yerda mana bu yerda likes, pop points va popularity demek 3 xil kategoriyasi var. Shularga qarab tanlashingiz mumkin. Masalan, mana bu yerda tanlasam, bu yerda ham mana Flutter secure storage bor ekan, 99 ekan, 90 points olgan va like shuncha to'plagan va mana bu yerda esa shared preference bor. Ve bu demek popularitesi hem 100% iken 100% de kütüphanelere unça ham köpümez. Hoş bunu oynatışımız için demek bizge demek dependensiyonu koşuşumuz gereği boladı. Demek dependensiyonu olamızdan bu yerge koş koyamız. Kelin dependensiyonu bana bu yerge koş koyar. Koştum ve pop gitti. Bir marta basamız. Hoş demek biz qayerdadir? Demek adaşımız. Qayerda adaşdik? Demek Flutter. Ha, uzur. Mən bu yerde Flutter'da uçurup koymam mən. Demek it varlı böyleyle. Hoş demek az yine kutamıza. Ana böyle demek polnu yüklendi. Hani şimdi boşlaşmamız mümkün. Bu yerda mana Redmi notchlarimiz bu nima uchun ishlatiladi, qanday ishlatiladi, hammasi haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lish lozim mumkin. Bu yerda versiyalar haqida, keyin kim qancha nima qo'ygan, shular haqida bilib olish mumkin. Keling, shularni qisqacha demak ko'rib chiqamiz. Demak, men ma'lumot saqlashim uchun demak shared preference foydalanar ekanim. Bu o'sha telefonning o'sha programmani o'rnatganimizda telefonni o'zi xotirasidan, ya'ni root papkadan o'sha nimamizni paketimizda IDsiga mos papkalar ketma-ketlik yaratadi va o'sha yerda kesh papkasi bo'ladi. O'sha yerda bizning ma'lumotlarimiz saqlanadi. Keling, buni saqlashimiz uchun bitta man papka yaratib olay. Uzr. Bitta papka yarataylik. Buni tools deb qo'yaman. Xohlasangiz shared deb qo'ying. Uni ahamiyati yo'q. Va mana bu yerga bitta dart fayl yarataman. Uzatçı son yaratıp yubordum. Hoş bu yerga demek bitta dart fayl yarataylik. Dart faylimiz otini shared pref deb qo'yib qo'yaman. Shared pref. Demek yarattım ve bu yerga demek saqlashga harakat qilib ko'ramiz. Hoş, saqlashimiz uchun nima qilaylik? Men birdaniga hech qanaqa obyekt yaratmayman. İçide, mana shu dart faylim ichida birdan funksiya yaratishga harakat qilib ko'raman. Keling, quyidagicha yaratamiz. Demek, features de bilamiz. Bu o'sha dart de, demek dart de xususiyatlardan hisoblanadi. Ya'ni biz demek feature metodlar orqali biz sinxron emas, asinxron dasturlashni ta'minlasak bo'ladi. Demek bu int qaytaradi bizga va bu yerda men nom beraman. Masalan, save score deb qo'yay. Farqi yo'q bizga yoki save number deb. Farqi yo'q. Demak, keling, save number deb qo'ya qolay. Demak, save number dedim. Hop, save number dedim. Ana endi buni ichiga
Bitta int number kiradi. Number kiradi. Va asinxron qilishimiz uchun, demak, bilamiz, async ni qo'shamiz. Va shared pref ning, demak, obyektini yarata olamiz. Prefs make thing shared pref get instance qilsak, demak, uning obyektini yarata oladi. Qarang, bu yerda xatolik beryapti. Çünkü bu asinxron, onu sinxronga aylantirishimiz uchun await deymiz. Ya'ni bu obyektni yarata oladi va mana shu yerga olib kelib bizga o'zlashtirib beradi. Ana endi bu yerga saqlashimiz uchun prefs demak tochka save set. Hoş, bir de ben toifalarga keltirilgan string, bool, double int va string list degan. Biz hozircha string de int tanlaymiz va bu yerga key beramiz. Kele unikal bo'lish kerak, bunu bilamiz. Demek ben bu yerga number deb berib qo'yay. Number deb berdim va bu ham bu yerga biz kiritilgan numberni saqlab qo'yamiz. Demek berdim. Mana bo'ldi. Va return sifatida numberimni o'zini qaytarib qo'yaman. Demek mana bo'ldi bizga. Endi demek xuddi shundan nusxa olaman. Mayli, hozircha bu turib tursin. Endi buni getterni yasaylik. Demek getterni yasashimiz uchun ham keling. Shuni nusxa ola qolay. Va bu yerga get number deyman. Get number. Va yana xuddi o'shanaqa, faqat bu yerda hech qanaqa parametr bo'lmaydi. Get obyektini yarata olamiz va mana bu yerda ana endi demak bitta o'zgaruvchi olaman. Int number degan. U teng, demak prefs ning xo'sh get intentga demak get intentni qabul qiladi va u yerga number degan keyni beraman. Hoy berdim. Ana endi aytaman. Bu yerda demak default hech qanaqa qiymat yo'q. Agar Android bilan shug'ullangan bo'lsalaringiz, bu yerda demak bizda default qiymat bo'lardi, ya'ni agar number da hech qanaqa qiymat bo'lmasa, o'shani uzatavorardi. Hozir biz bu yerda qo'l ruchnoy qo'lda tekshiramiz. Aytaman, agar deyman, numberim teng nal bo'lsa deyman. Teng nal bo'lsa deyman. Uzr, men bu yerda xato qilib ketdik. Number bo'lsin desam, demak return, demak 0 ni qaytaraman. Menga default 0 qiymati yetadi. Aks holda esa aks holda return o'sha numberni o'zini qaytarsin. Demak bizga mana shu narsani o'zi yetadi. Endi keling, shuni ishlatishni ko'rib chiqamiz. Demak, buni ishlatishim uchun men demak page ga, second page ga o'taman. Va bu yerda quyidagi ishni amalga oshiraman. Keling, saqlashga urinib ko'raylik. Bu uchun nima qilamiz? Bu uchun demak onPressed metodi bosilganda, demak bizga save score degan save number degan demak chaqiramiz. Save number degan metodimiz chaqiramiz va bu yerda numberimizni biz kiritilgan, demak mana bu fieldnidan olishga harakat ko'ramiz. Bu uchun biz mana bu yerda demak number controller ishlatgandik. Shu number controllerda tochka demak text degan funksiyasi bor va shuning toString o'tkazamiz. Va bu yerda biz demak int saqlashimiz kerak. Demak int saqlashimiz uchun nima deymiz? Bu yerda demak int deymizdan tochka parse deymiz va ichiga tashlaymiz. Shuni so'raymiz. Agar mana shu tochka is empty bo'ladigan bo'lsa, so'raymiz, 0 beramiz. Aks holda mana shuning tekstning o'zini berib qo'yamiz. Bu bizga keyinchalik xatoni oldini olish uchun yordam beradi. Demak mana saqlab oldik. Ana endi saqlangan ma'lumotimizni qaytib o'qib olishimiz uchun yana shuni o'ziga qaytib o'qishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun quyidagi ishni amalga oshiramiz. Demak mana bu yerda demak men init state chaqiraman. Buni ham demak o'tgan darslarda tushuntirganman. Init state va mana shuning ichida set state deyman. Mana shuning ichida set state metodini chaqiraman va aytaman bu yerga get score, demak get number deyman. Uzr, adashib ketdim va zen deyman. Ya'ni bu nima qiladi? Mana buni bizga demak yo await qilishimiz kerak yo zen deyishimiz kerak. Mana bu qachonki keladi, o'sha xotiradan o'qib oladi va asinxron ravishda zen qilganda sinxronga o'tkazadi va mana bu yerga value sifatida keladi. Va mana shu value'ni biz nima qilishimiz kerak? Number controllerning tekstiga berib yuborishimiz kerak. Number controllerning
Toçka. Demek ki text deyimizden mana şu teng. Demek mana şunumuz teng ekan bizge. Demek value'ye. Demek yoz aldık. Kelinginde bunu bir işletik oramız. Kelinginde demek ki kıymet verip koraylık. Demek hazırca bir yerde 0 turptu. Demek mesela 156 veremen. Ve save kılaman. Çıkaman. Ve kaytıp kırsam. Mana bizde demek 156 saklanıp turptu. Yani bu yerde ne oldu? Save number de yanımda. Demek tekstimizde demek int koydu den. Burada shared pref orkali. Demek biz int kıymatı sakla koyduk. Keşke. Ve mana bu yerde get number de işlettik. Init state de demek get number de işlettik. Ve ondan kigen kıymatı kontrollerde tekstige verip koyduk. Ve şu orkali kaytıp kıymatı çıkardık. Demek shared preference ke orkali okup yazış kudu şu zayılda boladı. Yani biz demek obyekt, shared pref de obyekt orkali set int yoki burada set string set bul orkali istalgan kıymatı biz saklaşımız ve git orkali kayta oku alışımız mümkün boladı. Şimdi keyingi qiladigan işimiz kelin biz dasturumuzda kontrol rejimini qo'shib ko'raylik. Bu uchun demak main page'im yani iki tane demek knopka qo'shaman. Yani bu yerden olsam oxiri geçe demek saklayman ve iki tane knopka qo'shib ko'ray. Demek bunun nimagadir xato berdi. Demek bu yer geçe. Battonim shu yerga chekan manimcha. Mana bo'ldi. Endi keyingisini mana bunday qilamiz. Demak, dark deyman va bunisi light deyman. İki xil rejimda, demak bizga bo'lsa, mana dark light va okay. Xo'sh. Va bu yerdan navigatorlarimni o'chirib tashlayman hozircha. O'chirdim. Va bundan ham navigatorim o'chiray. Bizga navigator kerak emas. Shu knopkalarni bosganimizda. Xo'sh, ikki xil, demak, modda biz o'zgarsin. Buni qilishim uchun men oldin sizlarga, demak, quyidagicha narsani o'rgataman. Xo'sh, bizga demak, ikki xil bizga ikki xil, demak, modda bo'lish uchun bizga zemdata bordi. O'tgan darsda ham ishlatgandik. Mana shu orqali biz bunga mavzu tanlashimiz mumkin hisoblanadi va bu hozir statik turibdi va biz buni dinamik qilishga urinib ko'ramiz. Bu uchun quyidagi ishni amalga oshiraman. Demak, mana bu yerda bitta demak blok deb paket yarata olay. Blok degan. Hozircha biz xuddi uncha tushuntirmay turaman. Biz blok patternidan foydalanamiz. Men soddaroq usulni qila olmadim. Demak, bu yerga men bitta dart fayl yarataman va bu yerga sim blok deb qo'yaman. Va bu yerga bitta klass yarataman. Bular haqida keyingi darslarimizda yaxshiroq tushunchaga ega bo'lamiz. Hozircha shularni o'zini ko'rib turing. Va bu yerda bitta final o'zgaruvchi yarataman. Controller degan, same controller degan. Va bunga demak stream controllerdan bitta obyekt yarataman stream controllerda. Va bu yerga xo'sh, biz bundan oldin quyidagi ishni amalga oshiraylik. Bitta enam yaratay, enam class. Enam appzim. Bu orqali biz qaysi demak, qaysi modni tanlashimizni bila olamiz va bu yerda men iki xil demak o'zgaruvchi yaratay. İki xil demak enam obyektini yaratay. Green light va green dark. Masalan, demak green dark. Xo'sh, mana yaratib oldim. Va bu yerga shuni class nomini berib qo'y. Mana berdim. Xo'sh, ana endi bizga demak stream nima qiladi? Stream bu o'sha oqimli dasturlashda ishlatiladi deb olsak ham bo'ladi. Ya'ni bizga dasturlash o'zi ikki xil.
asinxron va sinxron bizga asinxron demak kod yozishni ta'minlab beradi. Yana bu yerda streamni ikkita asosiy metodi bor. Sync bilan stream. Xo'sh, keling shularni bir boshdan ko'rib chiqamiz. Demak, stream deyman. Demak, stream. Stream demak, bu yerda stream sync degani bor. Bu nima uchun ishlatadi? Stream sync. Demak, bizga o'sha ma'lumotni uzatish uchun va streamning o'zi esa qabul qilib olish uchun demak kerak bo'ladi. Demak, bu yerga bitta getter yozay. Demak, stream sync deyman. Va bu teng bo'ladi. Stream controllerning, demak, mana buning tochka, demak, hozir bizga negadir ko'rinmadi. Demak, mana bu yerda to'g'rilanib qoldi o'zi. Xo'sh, nimada xato bo'ldi? Tushmay qoldim. Xo'sh, keyingisi esa streamning o'zi. Demak, stream bunga ham opsiyani beramiz. Va bu yerda ham bitta get yozamiz. Zim stream deyman. Va bu teng deyman. Demak, bu xo'sh, mana bu yerda xato tushundim. Mana bu yerda biz teng emas, chunki bu demak metod edi. Buning return sifatida buni qaytaryapmiz. Uzr, xatolik uchun. Va bu yerda ham xuddi shuni ishni amalga oshiramiz. Demak, zim controller tochka stream. Demak, stream ana qildik. Demak, bizga bu ma'lumotni uzatish uchun kerak bo'lsa, bunisi o'sha uzatilgan ma'lumotni qabul qila olish uchun demak ishlatamiz. Endi keyingi qiladigan ishimiz, keling bitta metod yarata olay. GetStream degan. Bu orqali biz o'sha qaysi mavzuni tanlaganimizni ola olamiz. Va bu yerda aytaman. Agar deyman, bizga berilgani teng bo'lsa, xo'sh, nimaga? Optimni. Xo'sh, masalan, lightiga deyman. Agar mana shunga teng bo'lsa deyman, return deyman. Sim datadan foydalanamiz. Va buning siz demak, bu yerdagi istalgancha demak parametrlarni o'zgartirishingiz mumkin hisoblanadi. Men hozircha bu yerda brightness ni o'zgartirib qo'yaman, ya'ni aniq qaysi mavzu tanlanganini bilish uchun. Demak, brightness, demak, bizda standart light mod bor. Shuni tanlab qo'yaman. Agar bunaqa bo'lmasa deyman, else bo'lsa, nima qilamiz? Biz return deymiz. Xuddi shu narsaning faqat dark modini tanlab qo'yamiz. Demak, bu yerda darkini tanlab qo'yaman. Va bizga kerak bo'ladigani, mana bu sim blokning obyektini mana shu yerda bitta obyekt yaratib qo'yamiz. O'zgaruvchi olib. Bu local obyekt hisoblanadi. Va buni istalgan joydan turib ko'ra olishimiz mumkin hisoblanadi. Mana. Demak, bo'ldim. Demak, bu narsani yaratib oldim. Endi keyingi qiladigan ishimiz nima edi? Keyingi qiladigan ishimiz demak, quyidagi joyda. Demak, mana bu yerda, bu amberda mavzuni o'chirib tashlayman. Va bu yerga men o'zimiz demak yaratgan metodni chaqirib qo'yaman, ya'ni getdim. Mana chaqirdi. Va bu yerda nima qilamiz? Quyidagi ishni amalga oshiramiz. Quyidagi ishni amalga oshiramiz. Nima ish? Demak, biz getsim deb buni ichiga o'sha biz qayerdadir mana bu ekranda darkni bosganimizda u bu yerga demak ma'lumot olib kelish kerak. Ma'lumot olib kelish uchun biz materialdan oldin demak streamlar bilan ishlashda stream builder deganda klass bor. Mana shundan foydalanamiz va buni builderda ikkita parametr qabul qiladi. Birinchisi context bo'lsa, ikkinchisi snapshot. Ya'ni snapshotda bizda demak ma'lumot keladi. Keling shuni men data deb yozib qo'yay. Demak, datada demak datada ma'lumotimiz keladi. Xo'sh, qayerdadir men adashdim. Men keling boshdan shuni qilaman. Men bu yerdaman. Olmabman. Demak, bu yerga stream builder. Va builderda demak context va data keladi. Shunaqa yozib qo'ysak, ana endi return deymandan bu yerga material app'ni tashlab qo'yaman. Va bu yerda xo'sh yopsam
Mən bir yerə nə qoyaman? Və mən bir yerdə getsimə nə qılamız? Data toçkə. Data toçkə data deyimiz. Gəlin mən şu bir xil olub qalmaganlıq üçün şunu snapshot deyib qoyaq. Xoş snapshot dedim. Və mana bu data da biz bergan yoki demək upzim green light yoki dark keladi. Xoş mən şu keladi. Mavzu bizdə özgəradi. Xo'p, mavzu o'zgaradi. Buni mavzuni qayerdan o'zgartiraman? Mavzuni dark yoki light knopkalarini bosganimizda o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu narsani qilib oldik. Ana endi home page ga o'taman. Ya'ni home page deyman hozir. Main page ga o'taman va bu yerda qilaman. Agar darkim bosilsa, nima deyman? Agar darkim bosilsa, bu yerda demak, quyidagi ishni amalga oshiramiz. Zen block deyman. Toçka deyman. Theme sync. Toçka add deyman. Va buni ichiga upzimni darkini beraman. Mana bo'ldi. Va xuddi shu narsani qayta takrorlayman. Faqat bu yerda lightini beraman. Xo'sh, biz bu ishni amalga oshirdik. Bo'ldi. Ana endi qiladigan ishimiz nima edi? Quyidagi ishni amalga oshiramiz. Demak, bu yerda berdim va u yerda qabul qildim. Ana endi ishlatib ko'raman. Demak, mana. Demak, biz birinchi boshlaganimizda, demak, mana bu yerda biz kod yozgandik. Agar light bo'lsa, light bo'lsa, aks holda dark bo'lsin degandik va darkdan boshlandi. Agar men lightni bossam, xo'sh, lightni bossam bu yerda ishlamadi. U qayerdadir xato qildik. Ha, mana bu yerda xatomiz quyidagicha edi. Bu yerda biz kontekst berdik va kontekst bilan birgalikda biz qaysi oqimdan ma'lumotni olishimizni ham aytib o'tishimiz kerak edi. Bu uchun quyidagi ishni amalga oshiramiz. Hozir mana bu yerda stream builderning stream degan demak maydoni bor. O'shanga biz qiymat berishimiz kerak bo'ladi. Hozir demak builder qildik va mana bu yerda berib qo'ysak bo'ladi. Demak, streamga biz qayerdan olayotganimizni aytib qo'yishimiz shart bo'ladi bu yerda. Theme blokdan olamiz va tochka qilib, demak, theme syncni, demak, theme streamni tanlab qo'yamiz. Ana endi qayta ishga tushiraman. Demak, restart bo'ldi. Lightni bosdim. Ana endi light va dark modga o'tyapti. Ana endi qarang, men light modni bosdim va dasturdan chiqdimda qaytib kirsam, demak, xo'sh, qayta, uzr, dasturim bir marta qayta ishga tushiray. Bizda eski UI chizilib qoldi. Demak, mana, demak, biz dizayn chizildi va qaytib, demak, dark mode yo'qolib qoldi, lekin biz lightni tanlagandik. Endi nima qilishimiz kerak ekan? Bizga maqsad mana shuni lightni tanlab chiqib ketib qaytib kirganimizda ham light tanlanish kerak ekan. Bu uchun buning qaysi moddaligini ham, demak, SharedPrefga saqlab qo'yishimiz kerak ekan. Bu uchun ham ikkita metod yarataman. Keling, men vaqtdan yutish uchun metodlarni vaqt to'xtatib turib yozib chiqaman. Demak, mana ikkita metodimiz yozib oldik. Demak, bu yerda ikkita simdata kelarkan va ularni men saqlab qo'yar ekanim, aytaman, agar simdatam light bo'lsa, demak, bitta sim deganini olib, bu yerga light modni saqlab qo'y, aks holda dark modni saqlab qo'y deyman. Xo'sh, bu uchun ham men, xo'sh, bu yerda mana bu yerda. Demak, biz upzimni tanlagandim. Xuddi shu narsani qilaman. Upzim deyman. Upzim. Toçka green light deyman. To string deyman va bu yerda upzim dark modni chaqirib qo'yaman. Demak, upzim green darkni. Mana demak, chaqirib qo'ydim. Xuddi shu narsa va bu yerda ham xuddi shunday. Demak, saqlaymiz va qaytib chaqirib olamiz. Xuddi mana shu bilan bir xil, faqat bu yerda boshqa o'zgaruvchilar kelyapti. Ya'ni string saqlayapman. Ana endi bu yerda save va getda qayerda ishlatamiz? Xo'sh, bularni ham ko'rib chiqamiz. Demak, biz qachonki knopkalarni bosganimizda o'sha yerda biz saqlab ham ketishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda biz demak modni o'zgartirishimiz va
Sevzimde mavzunu ham saklap geçişimiz gereği boladı. Ve bu yörge simdata toçke light deyman. Neyi saklayman? Eğer bu yör bölse bizge demek dark modda saklaşımız gerek boladı. Demek dark modda saklap oldum. Ve dastur işge çüşkende oyna demek ekranga çizilgende demek biz kaysa demek mavzunu oxirgi marta tanlaganimizda getzim orqali demek chaqira olishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun men main page'ga o'taman va uning init state'iga quyidagi kodlarni yozaman. Demek hozir bu yoqqa emas, mana bu yerga. Demak init state va super init bo'lgandan keyin demak getzim deyman. Tochka z ma'lumot kelgandan so'ng deyman. Xo'sh, bu yerda demak getzim. Xo'sh, bu yerda nima deb yozgandik? Adashib ketib qoldik. Getsim. Mayli, 1 deb yozib qo'y. Nargisi bilan adashib ketib qoldi. Getsim 1. Tochka, demak, zen deyman. Qachonki ma'lumot bizga yetib kelsa, xo'sh, value sifatida keladi va uni quyidagicha qilamiz. Xo'sh, bu yerga nuqta yerga qo'y. Aytaman, agar value'imiz teng bo'lsa, demak upzem tochka green light deyman. Green lightda demak tochka to string deyman, chunki men string qilib saqlab qo'ygandim. Agar shunga teng bo'lsa deyman sim blokka tochka tem sync tochka add deymanda ma'lumotimni uzatib yuboraman. Ya'ni men hozir light degan demak ma'lumotni uzatishim kerak. Aks holda xuddi shu va dark desam, green dark desam, ya'ni zen sync orqali men add qilganimda mana bu kontroller orqali demak ma'lumot uzatadi va mana bu streamga o'sha ma'lumot keladi. Bu streamni mana men bu yerda qabul qilib olganmiz va mana shu yerga ma'lumot keladi va bizning mavzuyimiz boshqasiga o'zgaradi. Demak biz demak getni ham setni ham qila oldik. Keling endi qaytib ishlatib ko'ramiz. Mana light modga turib degan mana dark o'tkizdim. Chiqdik. Qaytib kirsak, demak bizda dark mod bo'lib turibdi. Mana light ga o'tkizdim. Chiqaman, qaytib kiraman. Xo'sh, demak light ga o'tkizdik. Nimagadir saqlamadimi? Keling. Bir marta qaytib ishga tushirib ko'ramiz. Xo'sh, Flutterda agar shunaqa muammolar bo'lsa, demak hot reload emas, dasturni qayta yangilashga to'g'ri kelib qoladi. Shularni e'tibor berishlaringizni so'rardim. Demak, light qildik, chiqamiz va qaytib kirsak, mana light bo'ldi. Demak, biz hozir xo'sh, demak mavzularni o'zgartirishdi va bu yerda ozgina blok pattern haqida, stream haqida ozgina o'rgandik. Keyingi darslarda albatta men bularni chuqur sizlarga o'rgatishga harakat qilaman. Xo'sh, demak biz dark light mod bugungi darsimizda shift preference va stream sular bilan o'rganamiz. Demak bugungi o'tadiganlarimiz shu. Xo'sh, sizlarga doimgidek vazifa berishga harakat qilaman. Demak sizlarga doimgidek yugasa beraman. Xo'sh, bu yerda homework degan bitta papka yarataman. Shuni tashlayman. Xo'sh, bugungi yugasa biz o'tgan darslarda Game 15 o'yinini yaratgandik. Mana shu o'yinga demak 2 xil demak settings degan demak bitta screenda demak scorelarni ko'rish settings degan screenda demak dark va light modga o'tkazadigan bitta settings qo'shish kerak bo'ladi. Va oxirgi skorlarni saqlab qo'yishimiz, agar qila olsalaringiz, uyinga kirayotganda ismini saqlab qo'yib, o'sha ismga mos ravishda qancha ball to'plaganini ham saqlab ekranga chiqarishlaringiz va xo'sh, eng yaxshi 3 ta natijani ko'rsatib qo'yishlaringiz kerak bo'ladi. Xo'sh, bugungi o'tadiganlarimiz shu. Xayr, sog' bo'linglar. We'll be right back.